Assalomu alaykum hammaga. Bugun 2026-yil 19-may. Mani ismim Shohjahon, familiyam Eshniyazov. Bu 6-darsimiz. Hammani esida bo'lsa kerak, mana bu chizilgan hamma narsa faqat qiymat uchun chizilgan, narxlar uchun mana bu yerdagi. Mana shu narxlar bizga kerak, sizlarga tushunarli bo'lishi uchun chizilgan aslida. Xo'p, bu 6-darsimiz, 5-darsimiz fundamental bo'lgan, 3-darsimizni davomi desak ham bo'ladi. Но, zinapoya sifatida hisoblasak 6-darsimiz. Agar hammani esida bo'lsa kerak, mana bu 4972 edi, hammani esida bo'lsa kerak. Eng yuqori talab taxminiy narxi, 4427 esa eng yuqori taklifi narxi edi. Taxminiy taklif narxi edi, esida bo'lsa kerak hammani. Xo'p, endi biz hozirgi vaqt, mana H4, buni M30 ga o'tkazamiz. M30 ga o'tkazganimizdan keyin mana bu trend narxi bor edi, eslasanglar, buni o'chirib tashlaymiz, bu kerak emas bizga. Manga kerak emas, sizlarga kerak. Sizlar xohlasanglar buni daftarga yozib qo'yasizlar, men o'chirib tashladim просто. Xo'p, bizda 3 ta narx qolyapti bu yerda, qaranglar. Eng yuqori taxminiy talab narxi, eng yuqori taxminiy taklif narxi va reaksiya oladigan narx. 14-may sizlarga o'zi analiz qilgan edik, keyin narx mana reaksiya oladigan narxdan pastga tushib ketgan. Bu 14-maydan 30-maygacha qilingan edi. Eslasanglar, mana shuni oralig'i kerak bizga hozir. Xo'p, real vaqt bilan qilamiz. Hozir soat 7:57, OTC plus 0 bo'yicha mana soatimiz belgilab qo'yilibdi. Xo'p, bu yerda nimani hisob-kitob qilamiz? Bu darsimiz ham hisob-kitob darsi. E'tibor qilamiz, bu yerga bir e'tibor qilamiz bir joyiga, qaranglar. Xo'p, yuqori talab taxminiy, yuqori taklif taxminiy. Bizga qaysi narx yaqinroq hozir, mana ko'ringlar bozorda. Qaysi narx yaqinroq kelgan? Yuqori talabgami, yuqori taklifgami? Само собой, yuqori taklifga yaqin kelgan. O'shaning uchun biz sizlarga ko'rinarli bo'lishi uchun mana bu narxni belgilab olamiz. 3x qilay sizlarga, 4x qilay sizlarga ko'rinsin. 4479 20. Verguldan keyin har xil bir ikki son o'zgarib qolishi mumkin, unga e'tibor qilmaymiz hisob kitobimizda, hamma ham hisobli chunki. 4479 20 dan qaranglar, bu ya'ni действующий, ya'ni haqiqiy bozordagi haqiqatdan mana shu yerga kelgan bozor. Taxminiy taklifimizga hali kelgani yo'q, yaqin kelgan, lekin kelmagan. Bu qiymatga kelmagan, bu narxga kelmagan. O'shaning uchun biz nima qilamiz? Bundan ayiramiz. Bundan ayiramiz. Taxminiy eng yuqori taklifimizni 4427 yu 02 ni ayirganimizda 52 dollar 18 sent chiqdi. 52 dollar 18 sent chiqdi. Eslab qolamiz. Buni o'chiramiz. Endi bizga bu kerak emas, buni o'chirib tashlaymiz, sizlar chalkashmasliginglar uchun. Xo'p, 1 dollar 18 sent chiqdi. Ayirganimizda mana 52 dollar 18 sent. Xo'p, biz mana buni o'chirib tashladik, belgilagan narximizni. Endi bizga nima kerak? Bizga real narx kerak. E'tibor qilinglar. 4554 hozirgi vaqtda, adashmayotgan bo'lsam, ha. 4554 50 da olaman misol uchun, hozir 58 60 atrofida aylanyapti. Xo'p. Bunga qo'shaman 52 yu 18 ni. 4606 yu 68 chiqdi, e'tibor qilinglar. 4606 yu 68 chiqdi. Xo'p, 4606 yu 68 ni topib olamiz endi. 606 yu 68, 76 ga qo'ydim, mayli, 5-10 senti, mikrosentni to'g'ri tushunasizlar. Mikrosent to'g'ri tushunamiz. 4x qildim. Endi e'tibor qilinglar. 4554 50 dan 4554 5 50, keyin shunaqa aytiladi. Xo'p, bundan ayiramiz 52 yu 18 ni. 4502 32 chiqdi. 4502 yu 32, 4502 yu 32. 502 yu 502 qani? 503 mana. Buni 4x qilib olamiz. Mana qaranglar. Xo'p, 4606 yu 4502. Endi biz nima qilamiz bu narxni? 4606 yu 65 dan ayiramiz 4502 yu 38 ni. Men bitta belgilaganim uchun shu narxlarni ayiryapman. Plus minus sent qo'shilishi mumkin. Shuning uchun aytib qo'yapman. 104 27 chiqdi. 104 dollar 27 sent. E'tibor qilinglar. 104 dollar 27 sent. Buni qayerdan topdik biz? Yana bir sir tushuntirib ketaman hammaga, tushunarli bo'lishi uchun. Xo'p. Biz eng yuqori taxminiy taklif bilan действующий, ya'ni 14-maydan keyingi eng yuqori haqiqiy taklifni oldik. Shuni ikkalasidagi orasidagi farq edi bu. O'sha ikkalasi orasidagi farqni ayirib oldikda, o'shani aniqlab olib, mana 52 dollar 18 sent chiqdi. Shuni bozorni hozirgi vaqtdagi, mana bugungi sana bilan, 19-may 2026-yil sanasi bilan real vaqtga qo'shganimizda 4606, ayirganimiz 4502 chiqdi. Nima sababdan qo'shamiz? Qo'shganimizda biz eng yuqori talabni topdik, ayirganimizda eng yuqori taklifni topdik 19-may sanasi uchun. To'g'ri, bundan o'tib ketishi mumkin, narx tushib ketishi mumkin, narx ko'tarilib ketishi mumkin. Hozir dars davomida tushuntirib ketaman. Endi nima sababdan biz, e'tibor qilinglar, eng yuqori topilgan talabimiz bilan eng yuqori taklifimizni ayirdik 104,27. Bir kuni to'rtta sessiya bor, to'g'rimi? 104,27ni bo'lamiz to'rtga, 26,6 chiqyapti. 26 dollaru 6 sent chiqyapti. Endi to'rtga bo'lganimiz Sidney, Asia, Yevropa sessiya va Amerika sessiya. Shuning uchun to'rtga bo'lyapmiz orasidagi разница ni. Endi har bitta sessiya uchun 26 dollar 6 sentdan to'g'ri kelyapti oltin narxi bizni hisob kitobimiz bo'yicha, har bitta sessiya bo'yicha. Endi qaranglar. Xo'p, 4554,50 edi, agar eslasanglar. Mana bu yerda biz real vaqt deb olgan vaqtimiz, analiz qilayotgan paytimiz. Xo'p, o'shanga qo'shamiz 26,6ni. 4580 chiqdi. 4580,56 chiqdi. 4580,56. Xo'p, man 580,09 qildim. Endi o'zinglar to'g'irlab olasizlar uni. Xo'p, 4x. Endi 4580,56 chiqdi. Real narximiz, eslasanglar, analiz payti hozirgi 4554,5 edi, 50 edi. Bundan endi ayiramiz 26,06ni. 4528,44 chiqdi. 4528,44. 528,44. Qani endi bu 28imiz? 28 mana. 3x. 4x qilayman, sizlarga ko'rinarli bo'lsin. Xo'p, bilasizlar, hammanglar bozor o'rganayotgan davringlarda, esinglarda bo'lsa, kanal, manal bir nimalar chizansizlar-ku, уровень dan сопротивление, bir nima balobattarlar. Xo'p, man soddaroq qilib tushuntiryapman sizlarga. Bu hisob kitob bizga hozir nimani beryapti, qaranglar. Vertikal liniyani shundan olayman. Xo'p, 19-may soat 12:00, qani. Buni sariq qilaylik. 5x qilaylik. Mana. Bugungi kun. Bugungi kundan buyog'i real vaqt bilan analiz qilyapmiz bozorni. Xo'p, lekin biz oldik mana 14-may, 14-maydan 30-maygacha. Bizga hozir bugungi kun kerak. Hozir real vaqt bo'lgani uchun mana bu vertikal liniyani qo'ydim. Aslida bu ham kerak emas. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun, xo'p, qo'ydim. Sessiya boshlandi, bozor boshlandi. Narx 4580 eng yuqori talabdan eng yuqori taklifgacha tushgan. E'tibor qilinglar. Sessiyalar ichidagi eng yuqori talab bilan sessiyalar ichidagi eng yuqori taklifgacha tushgan. Ozgina 1-2 sent yetmay qolibdi. 2 dollar yetmay qolibdi, ozgina emas, uzr. 2 dollar yetmasdan qiymat yana yuqori talabga qarab ketgan va yana narx hozircha ko'tarilib tushib turibdi. Sessiya almashayotgani sababli desa ham bo'ladi. Endi, xo'p, biz buni hozirda, agar sezgan bo'lsanglar, yuqori, nima deydi, eng yuqori taxminiy taklifimizdan hisoblab oldik. Sekin-sekin keyingi darslarda o'rgatib boraman, yuqori talabdan ham hisoblaydigan joyi bor. Sababi nimaga yuqori taklifdan hisoblab oldik? Chunki narximiz yuqori taklifga yaqin keldi. Yuqori talabga kelganda yuqori talabdan hisoblab olgan bo'lar edik. Mana bu yerda yuqori talabimiz. Xo'p, endi aytishingiz mumkin, sessiya hozir, данное время Yevropa sessiya boshlandi. Yevropa sessiya boshlandi. Xo'p, Yevropa sessiya davomida, Amerika sessiya davomida narx 4580 dan ham, 4606 dan ham o'tib ketishi mumkin. To'g'ri, shu uchun reaksiya narxi olinmadi. Bundan ham o'tib ketadigan taqdirda talab, eng yuqori talab turibdi hali 4972 taxminiy. И narx tushadigan bo'lsa, qiymati arzonlashadigan bo'lsa, oltinni 4502 dan bu yoqda shundoq qarasanglar 4427 miz turibdi sizlarni kutib. Ya'ni o'zinglarni yo'qotib qo'ymaysizlar. Ya'ni real vaqt bilan, real soatda, real soniyalarda analiz bo'lyapti. Xo'p, endi. Mana bu hisob kitobni eslab qolinglar hammanglar. Bu hisob kitob sizlarga kerak judayam. Buni qanday ishlatamiz? Entry qanday qilinadi? Entry siz xohlang yuqori taklifga kelganda o'zingiz bilgan, ya'ni o'sha man o'rgatgan strategiyalarni qo'shib analiz qiling, xohlang mustaqil kirish chiqish qiling, lekin sharti birinchi o'rinda faqat demoda test qilasiz. Demoda yaxshilab test qilganingizdan keyingina, o'zingizga moslashtirib olganingizdan keyin real vaqt bilan doim real, mana hozir qanaqa analiz qilinyapti, xuddi shunaqa real bilan analiz qilib, o'zingizga moslashtirib olganingizdan keyingina realga o'tib ishlaysiz. Shuni eslab qolinglar, iltimos qilib qolardim. Xo'p, yanada tushunarliroq bo'lishi uchun, mana buni hech qaysi biri havodan kelgani yo'q. Ya'ni bir fantastika qilayotganimiz yo'q yoki bir ertakdan olingani yo'q, bir kitobdan olingani yo'q. Mana hammasi hisob kitob asosida, hisob kitob gapiryapti. Sessiya 4ta bo'lgani uchun 4ga bo'ldik. Chiqqan sonni real songa qo'shdik. Yuqori talabini topib olgani sessiyani ichidagi, undan ayirdik, sessiyani ichidagi yuqori taklifini topib olgani. Biz aniqlaganimiz shu bo'ldi hozircha. Sessiyani ichidagi yuqori talabimiz 4580, yuqori taklifimiz 4528 bo'ldi. Kunlik davomida hisoblaydigan bo'lsak, 4502 yuqori taklifimiz, yuqori talabimiz 4606 bo'lib turibdi kunlik ichida. Xo'p, bundan o'tadigan bo'lsa, yana hisob kitob qilamiz. Bu yoqda hali reaksiya olgan narximiz bor, yuqori taklif narximiz bor, yuqori talab narximiz bor. Agar so'zlarim qaysi biridir sizlarga begona bo'lishi mumkin, juda ko'pchilik ichidan chizmachilik boshqadan o'tgansizlar, mandan o'rgangani. Qayta qayta eshitinglar, qayta qayta mantiq ishlatinglar. Har doim logika, mantiq bo'lishi kerak. Mana shu yerda ham mantiq borda, misol uchun. Даже analiz qilganimizda reaksiya oladigan narximizda ham mantiq bor edi, agar eslasanglar, mana bu yerda. Hozir yopiq payt analiz qiluvdim. Qiymat tushib boryapti, shu uchun analiz qilindi tushgan qiymatdan. Mana bugun bozor ochilyapti. Bozor ochilganidan keyin yuqori talabdan, biz aniqlagan yuqori talabdan qiymat tushgan. Sessiya ichidagi yuqori talabdan, to'g'rirog'i, sessiya ichidagi yuqori talabdan qiymat tushgan. Sessiya ichidagi yuqori taklifga 2 dollar разница bilan narx qaytib yana hozir tushyapti narx. Bunday olsak, ko'tarilishi mumkin, tushishi mumkin. Bizda hammasi по факту bor. Ya'ni siz yo'qotib qo'ymasligingiz kerak bozorda o'zingizni. Ya'ni narx ko'tarilib ketsa ham, narx tushib ketsa ham sizda hisob kitob bo'lishi kerak doim. Hammaga tushuntira oldim degan umiddaman. Bu 6-darsimiz. Hammaga xayrli bo'lsin. Hammanglarga omad tilayman. Da savdo jarayonida hisob kitobda WFX Trade ishlatganinglar yaxshi. Bu majburiy emas, hamma xohlagan brokerni ishlatish mumkin. Chunki nimaga? Men o'zim brokerim bo'lganiga birinchi o'rin, ikkinchi o'rin bu hisob kitobga to'g'ri bizda. Chunki biz прямой АБУК bo'lganimizga прямой birjadan olinadi hamma narsa. Shu uchun. И birinchi yaxshilab demoda ishlab oling. Demoda o'zingizga уверен bo'lganingizdan keyingina realga o'tib savdo qiling bu strategiya, bu analizlar bilan. И esinglardan chiqarmanglar, savdo bu katta yo'qotish xavfiga olib kelishi mumkin. И savdo jarayonidan o'rganaveringlar. Shunaqa. Men nimani bilsam, shuni o'rgatib boraman sekin-sekin hammanglarga. Shunaqa. Hammaga omad, hammaga xayr.